Keyingi misolga o'tamiz. Modulli tengsizliklar A guruh 1 10. Tengsizlik nechta butun yechimga ega deb ushbu tengsizlik berilyapti. Demak, bu tengsizlikni mana bu modul ichida turgan qismi qandaydir A qiymatga ega. Mana shu A uchun fikrlab olamiz avval. A ning moduli 4 dan kichik bo'lishi uchun A qanaqa bo'lishi kerak edi? Ya'ni A ning biror sonning moduli 4 dan kichik bo'lishi uchun avvalgi misolda gaplashdik. Minus 4'ü 4 aralıkta buluş gerek. A. Mana şu aralıktaki sonların masofası, bu masofanı bildiradi. Masofası 4'dan kichkina bo'ladi. Masofa uchun kelishilgan. Demek A minus 4'ü 4 aralıkta buluşunu bilib oldik. A'nın o'rniga o'sha ifodani qo'yamiz. Yani A'nın o'rnida mana bu ifoda kelgan edi. Demek bu yerdan x topish harakat qilamiz. Mana bu 3 ikkita tomonga ham minus qilib o'tkazib yuboramiz. Shunda to'g'ri ish qilgan bo'lamiz. Minus x minus 7 dan katta, 1 dan kichkina bo'ladi. Va qo'sh tengsizlikning barcha xatlarini minusga bo'lib yuboramiz. Natijada tengsizlik ishorasi ham o'zgaradi. Mana bunday holatga keladi. Tartibli ravishda yozib qo'yamiz. Kichik sonlar chapda yoziladi, kattalar demak o'ng tomonda. Javobi minus 1 dan 7 gacha bo'ladi. Nechta butun yechimga ega deb savol berilgan? Bu oraliqda, ya'ni minus 1 dan 7 gacha oraliqda nechta butun yechimga ega? Demak, musbatlarda 1 dan boshlab 6 gacha 6 ta butun yechimga ega. Mana bu yerda 0 va faqat 0 ekan, faqat 0 bor. Demak, 6 ta va 1 ta jami, demak javob 7 ta butun yechimga ega. Demak, misolda javobi D javob bo'ladi.